bir kishi odamlarga qarz berar edi va xizmatkoriga aytardi qarzini uzishga qiynalgan kishini yoniga qarzini so'rab borsang undan qarzini kechgin shoyatki alloh taolo ham bizdan gunohlarimizni kechsa der edi payg'ambar alayhissalom aytdilar u ollohga yo'liqdi va alloh taolo uning gunohlarini kechirdi dedilar imom buxoriy ana bu bobdagi qarz masalasidagi eng ko'p hadis ham imom buxoriy rahmatulloh alayhi rivoyat qilganlar o'zlarini sahihlarida boshqa bir hadisda payg'ambar alayhisalotu vassalom aytdilar kim kambag'alga muhlat bersa yoki qarzini ketsa soya bo'lmagan qiyomat kunida Ta alloh taolo uni o'z arishini soyasida de, soyalantiradi dedilar imom muslim rivoyati ya'ni qiynalib turibdi ko'rib turibsiz imkoni bo'lmayapti agar sizda imkoniyat keng bo'lsa unga muhlat bering yoki agarda kechib borishlikka kechishlikka imkoningiz bo'lsa agar kechib yuborsangiz alloh taolo qiyomat kunida ana o'zini arshini soyasidan soya bo'lmagan kunda alloh taolo sizni arshni soyasiga oladi ya'ni qarzdorga muhlat berganingiz yoki o'sha qarzdan kechib yuborganingiz uchun lekin bu yerda bitta shart ham bo'ladiki mana shu qarz olib turgan inson yaxshi bilishlig kerakki u qarzini uzaman degan niyatda olish kerak sizdan pul oladimi yoki xoma ashyo oladimi yoki qurilish mollar nima olishidan qat'iy nazar qarzini uzaman degan haqiqiy ishonch e'tiqod bo'lishi kerak chunki olloh saqlasin bir insonni ishlataman yoki e, narsasini olganimdan keyin bir muddat chiqqandan keyin bir uxlatib ketaman olloh saqlasin shunaqalar ham bor buni o'zimiz ko'chani tilida yaxshi bilamiz uxlatib ketaman deydi bir narsa qilaman deydi yoki kasobga uchrataman deydi alloh saqlasin hadis sharifda payg'ambar alayhissalom aytdilarki kim qarzini ado qilishni iroda qilib odamlardan mol olsa alloh taolo unga to'lash sabablarini muhayyo qilib qo'yadi kim talofat yetkazishni iroda qilsa alloh taolo unga talofat yetkazdi yetkazadi dedilar imom buxoriy rivoyati ana yani. bir inson qarz olyaptimi yaxshilab o'ylab olish kerak odamlar qarz olyapti ekan qarz olgandan keyin yurishlik ishlari yurishib ketyapti badavlat bo'lib ketyapti inson qarz olgandan keyin o'ylashlik kerak uni to'lashlikka imkoni bormi unga harakat qilsa ko'zi yetadimi o'shanga qarab turib shu miqdorda olish kerak ana shu holatda e'tiqodda bo'lsa alloh taolo o'sha bandani qarzinini yengillatishlik qutulishlik yo'llarini alloh taolo ko'rsatib qo'yadi lekin imkoni bo'la turib qo'lida puli bo'la turib olloh saqlasin agarda qarzini bermay yursa unda o'sha inson qattiq gunohkor bo'ladi chunki muborak hadislardan birida yana imom buxoriydan rivoyat qilinadi bu hadis payg'ambar alayhissalom aytdilarki zulmun Mat, ya'ni boy zimmasidagi qarzini bermasdan cho'zib yurishligi bu zulmdir dedilar imkoningiz bo'lib turib badavlatsiz pulingiz bor qo'lingizda imkoningiz bo'lib turib alloh saqlasin bir insonni qarzini bermay yurishligingiz bu o'sha insonga nisbatan zulm ekan sizdan so'ramasligi so'ramasligi mumkin lekin baribir unga ham ehtiyojlari kerak bo'ladi shuning uchun imkoningiz bo'lgan vaqtda tezlik bilan qarzni uzishlikka harakat qilishlik kerak lekin ulamolarimiz aytishadi bir inson uylanishlik uchun qarz olgan bo'lsa mabodo dunyodan o'tib ketsa yoki ahli ayol farzandini boqishlik uchun imkon yo'qligida dunyodan o'tib qolsa qarz oldi-yu, to'la olmay qoldi alloh taolo uni kechadi agar e'tiqodi chin bo'lsa ya'ni haqiqiy e'tiqodda shuni uzaman degan e'tiqodda olgan bo'lsa alloh taolo u bandani qarzini uzishlikka yordam beradi olloh saqlasin agar bu noto'g'ri e'tiqodda bo'lsa o'sha bir bankrot qilib ketaman degan niyatda bo'lsa olloh saqlasin o'sha inson zulmkor bo'ladi va gunohkor bo'ladi